Dasturimiz davom etadi. Sirdaryo viloyat sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasida Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida tug'ilgan, bosqinchilik jinoyatini sodir etgani uchun jazosini o'tayotgan sudlanuvchining apellyatsiya shikoyati ko'rib chiqildi. Muqaddam 11 marta o'g'rilik va boshqa jinoyatlar bilan sudlangan Namanganlik 26 yoshli mahkum manzil koloniyasida paytida qotillik qilgan. U Xovos tumanidagi uylarning biriga o'g'rilikka kirgan va pul qimmatbaho buyumlar izlayotgan paytida uni ko'rib qolgan 14 yoshli qizning umriga zomin bo'lgan. Sud apellyatsiya shikoyati bo'yicha qanday qarorga keldi? Mavzuning davomi navbatdagi lavhamizda. Muqaddam 11 marta o'g'irlik va boshqa jinoyatlar bilan sudlangan 26 yoshli yigit manzil koloniyasida paytida jinoyatlar ro'yxatini yangiladi. U o'tgan yoz tongda soat 4:00 larda Xovos tumani Minor ko'chasidagi uylarning biriga yashirincha kirgan va xonalardan pul, qimmatbaho buyumlar izlayotgan paytida uni ko'rib yuzini eslab qolgan 14 yoshli qizning umriga pichoq bilan yakun yasagan. Bana telefon bo'ldi. Yonimda telefon turadi, ko'tardim. Balam teske bizi öldürdü, kolda bıçak var, kızımızı öldürdü de yığardılar. Köşeye çıktı, yürüdü, eşikli uzun tağını açtıydı tepası. Bu öşe paytı kaçıp gitti. Kırıp kızımızı birinci bölüm görgen ben buldum. Ön üç yaşar, ön törgü kırarken kızı bir şapala kattı vursa kuşudan ketadı. Ürket! O tıllı onu, o pıldı, hamasını o, ola koydu. Nime öldürdü balanı? Qotil shu bilan jinoyatini yakunlamagan, pullarni qidirishni davom ettirib, boshqa xonada namoz o'qish uchun tayyorgarlik ko'rayotgan 78 yoshli ayolga pichoq bilan tahdid qilgan. Undan pullarni topib berishni talab qilgan. Biroq ayoldan pullar yo'q degan javobni olgach, xonaning tom qismidan boshqa hovliga kirib, velosipedni o'g'irlab qochgan. Gumonlanuvchi va u bilan birga kelgan kirakash tanishi protsessual tartibda qamoqqa olingan. Ikki jinoiy sherik ortida noyabr oyida manzil koloniyaning tarbiyaviy ishlar bo'limi turkum boshlig'i lavozimida ishlagan 37 yoshli xodim ham bosqinchi retsidivistni nazoratsiz qoldirganligi, odam o'lishiga sababchi bo'lganligi uchun qamoqqa olingan. Xavfli retsidivist Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida tug'ilgan. Oxirgi marotaba 2018 yilda bosqinchilik jinoyatini sodir etgani uchun jazoni o'tayotgan bo'lgan. Sirdaryo viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasida sudlanuvchining apellyatsiya shikoyati qanoatlantirilmadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97 moddasi 2 qismi va E bandlari, Jinoyat kodeksi 164 moddasi 3 qismi A va G bandlari, Jinoyat kodeksi 169 moddasi 3 qismi A bandi va Jinoyat kodeksi 222 moddasi 1 qismida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Uzil kesil uzoq muddatli, ya'ni 23 yil ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shuningdek, Jinoyat kodeksi 34 moddasiga asosan shaxs, ya'ni sudlanuvchi o'ta xavfli retsidivist deb topilib, maxsus tartibli koloniyalarda jazoni o'tatilish belgilandi. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha ikkinchi sudlanuvchiga nisbatan ish ham mazmunan ko'rib chiqilib, uning harakatlari Jinoyat kodeksi 241 moddasi 1 qismi bilan hamda 28 moddasi orqali 164 moddasi 3 qismi VG bandlari bilan malakalanib, unga qonun doirasida, ya'ni shu moddalar bilan Jinoyat kodeksi 59 moddasi tartibida 13 yil ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlandi. O'g'irlikni o'ziga kasb qilib olgan, harom luqmadan hazar qilmagan kimsalarning vahshiyliklari qurboni bo'lgan, endigina 14 bahorni qarshilagan qizaloqning otasi va uning himoyachisi keltirgan apellyatsiya shikoyati qisman qanoatlantirildi. Mo'tabar Nurmuhammedova va Zohid Mamasoliyev Sirdaryodan.